Mayyitning qabrdagi birinchi kundan 25 yilgacha bo'lgan holati. Avvalgi kechada qorin va farjlaridan hid chiqishni boshlaydi. Subhanalloh. Odam bolasi dunyo hayotida ko'p e'tibor bergan va saqlashga tirishgan bu ikki narsa avvalgi kechadan sasishni boshlaydi. So'ngra jism ko'kara boshlaydi. Tez orada butun jasad bir xil rangga kiradi. Ikkinchi kunda butun tana a'zolari, jigar, buyrak, taloq, ichaklar chirishni boshlaydi. Uchinchi kunda barcha a'zolardan sassiq hid chiqa boshlaydi. Bir haftada 100 qismda, ya'ni ko'zlar, tillar, yanoqlar shisha boshlaydi. 10 kunda butun a'zolar ishib ketadi. 2 haftada sochlar va badandagi boshqa tuklar to'kila boshlaydi. 15 kunda qora pashsha jasadning hidini 5 kilometr uzoqdan seza boshlaydi. Bu orada qabr qurti butun jasadni o'rab oladi. 6 oyda faqatgina suyaklarning o'zi qoladi. Boshqa a'zolarni qurt yeb bitiradi. May 25 yildan so'ng bu suyaklar ham chirib, mayda donchalik qismi qoladi. Buning ichida kichkina suyak chirimaydi. Mana shu kichkina suyakdan qiyomat kunida qayta tirilamiz. Mana tuni kun avaylab parvarishlagan jismingizning ahvoli. Mana shuni deb Alloh taologa isyon qilgan jismingizning ahvoli. Qabr kunda bizga 5 marta nido qilib, men yolg'izlik uyiman. Qur'on tilovatini o'zingga munis qilib kel. Men zulmat uyiman. Kechalari namoz o'qib, munavvar qilib kel. Men tuproq uyiman. Solih amallarni to'shab kel. Men ilonlar uyiman. Ilon zahriga qarshi dorilarni tayyorlab kel. U Bismillahirrohmanirrohimdir. Men munkar va nakir uyiman. Shahodat kalimasini ko'proq aytib kel. Endi qabrdagi holimizni bir tafakkur qilib ko'raylik. Qay ahvolga tushamiz? Qurtuq musqalardan qanday qochib qutulamiz? Qayoqqa qochamiz? Tavba qiling, ey azizlar. Solih amallarni ko'paytiring. O'z holingizni o'zingiz isloh qiling. O'zingizga rahm qiling. Mizan Media.